To'lovga o'zi rostmana tushib qo'ygan, orqa коробка si nima deyapti molda, aka? Sovumini ham ko'rsatib qo'ying. Olapar odamni o'zi, boqqan odam o'zi biladi. Bu jonivor. Bu Ostini ko'ring, obunachilar. Rossiyskiy qilaman olapar degan odadan aka chiqqan ukalarimiz. Bular, aka, mana. Buni boqaman degan obunachilaringizga maxsus bu yoq, aka, mana shu yerni ko'ring. Kalla boshiga alohida e'tibor bering, Mana. jonivor. Shoxi ham yo'qmi buni deyman. To'qol variantidan, aka. To'qol variant. To'qol variantidan, фирменный bu ham, firmadan chiqqan. Voy jonivor, turishini Mol qarang. Turug'ini ko'ring. Moling bormi desa, bor deydigan buzov bo'ladi, aka. Mana, obunachilar. To'qol variantidan haligida fermadan chiqqan. Firmaning moli. Tug'ma to'qol, aka. Haligi kuydirilganmi, bilmayman men ham. Lekin Mo'l ostini ko'rib qo'ying. Obunachilar. Uncha muncha bo'g'ozni ham osti unchalik bo'lmaydi, aka. Mana Bo'y sigir basti olaman. 95 santimetr. Sigir qilaman degan obunachilarimiz uchun bu. Maxsus mon ko'ring. Xunojinni yaxshisidan olaman degan obunachilarimiz. Mana bunday simentalga gibrid variantidan ham bor va sigir qilaman degan aka ukalarimiz uchun mana bunday yosh xunojinlarni qarang, ideal variantdan, korpusi boridan, eng arzon jihatdan, bozordan arzon jihatdan chiqarib berishga harakat qilamiz, obunachilar. Bittadan layklarni bosib turasizlar, bu jonivor qarang. Sigir qilaman degan obunachilarimiz bittadan laykni bosib qo'yasiz. Bugun 13 aprel 2026 yil, Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tuman, Qatag'on saroyida shu arzonchi оптом chi Bekzodjonni xonadoniga kelganmiz. Obunachilar, bittadan laykni bosib turasizlar, narxlarni qo'ldan kelgancha chiroyli qilib yoritib beramiz a bugun. Keling, Abdulhoshim aka, Yaxshimi, charchamayapsiz, charchamasdan? Charchamayapsizmi? Assalomu alaykum, hurmatli chorva ashaddiy obunachilar, akalar, ukalar, Xudo xolasa, bugungi yangi partiya mollarimiz yetib keldi. Xudo xolasa, xunojinni zo'rini, sifatligini sigir qilishga tarbiyalab, o'zim tarbiyalab, chiroyli qilib sigir qilib olaman degan obunachilar bo'lsa, laykni bosib, qo'llab-quvvatlab turinglar. Narxlarni ham Xudo xolasa yengil qilib qo'yib beramiz, aka. Narxlar ko'tarilyapti, Hashimbay aka, to'g'risi gap. Kundan Xudo kunga. Xolasa kundan kunga ko'tarilyapti. Ilojini boricha, imkon qadar narxini qulay qilib olib kelyapmiz. Yo'lida qilib obunachilarimizga yetkazamiz, aka, Xudo xolasa. Obunachilar, ikki dona buqacha ham bor ekan bu safar. Ikki dona buqachasi bor, aka, qilib kelib qoldi, chiroyli narsalar. Xudo Mana xolasa qolgani xunojin. Ikki dona buqacha ishqibozlari bo'lsa, bularni ham narxlarni yoritib beramiz. Qaysi tomondan boshlaymiz? Aka, mana shu buqachalardan boshlayveramiz, aka, mana. Mana shu tomondan ham maydasi. Mana shu yerda, mana shved buqamizdan boshlaylik, aka. Mana Mana, obunachilar. oldi ko'ring. Bitta boqing, zo'rini boqing, akalar. Mana jonivor. Tozasidan, aka, mana. Toza shved boqaman degan variantidan bir dona. Obunachilar, orqa korpuslarni ham ko'rishsin, mana haligi bir Kimgadir ko'ti past emas, to'rtburchak narsa, kimgadir mana коробка si bunaqangi zo'r moldi, mana. Buqacha keragi. Turishini qarang jonivorni. O'zi bir dona. To'lovdan chiqqan variant. Obunachilar. Jonivor. Bo'ylari nechi buni? Bo'y bastini o'lchagan yo'q edim, aka, hozir. Hozir o'lchaymizda, Bo'ylarini mana. ham o'lchab, obunachilarimiz uchun to'liq ma'lumotlarni berib o'tamiz. Bo'y basti, aka, 92, 93 chiqyapti. 90 plyusga hisoblab 90. olishaveradi, aka. Bo'y bastiga talashim ham aytaman. Aha. Sifat shaydolari telefon qilishaveradi, aka. Bugun Xudo xolasa, aka. Gap yo'q. Hop, Hashimbay aka, mollarni, aka, доставка sini vodiy bo'ylab bitta olganga ham, 10 ta olganga ham бесплатно qilib beraman, aka. Aha. Hop, Toshkentgacha ikkita, uchta olganga, ko'proq olganga qolgan viloyatlarga ham kelishtirib beraveramiz, aka. To'g'risi gap. Qolgan viloyatlarga доставка sini kelishamiz, aka. Nimaki, molni tanini arzon qo'yaman, aka, to'g'risi gap. Yengil qo'yaman, доставка boshqasini kelishsa bo'laveradi, aka. Bo'ldi. Xudo xohlasa telefon Ha, qilishadi. narxini ham hali tortishib o'tirmaydan qilib, aka, bularni aytib qolaman. U obunachilarni ham vaqtini olib, videoni cho'zib o'tirmaymiz, aka, to'g'risi gap. Gap yo'q. Mana shu novvoschamiz, aka, Mana birinchisiga, shu aka. Obunachilar, bittadan laykni bosib ketasiz. Jonivor ko'ring. Aka, buni uka o'zini jo'nataver deganga 13 million 500 ming so'm, xayri kami bor, telefon qilishaveradi, aka. 13 million 500 13 million 500 ming so'mga telefon qilishadi, aka, mana. Lekin jaydari mol emas, toza shved, aka, mana. Turug'ini ko'ring jonivorni. O'zi bir dona ekan. O'zi bir dona. To'lovdan chiqqan variant, obunachilar. Ikkinchisiga mana kichkintoy, aka, mana qarang, Jonivor. Jonivor. Bo'ylari 80 santimetr chiqdi shekilli, adashmasam. Ammo ani 80 santimetr ekan, aka, Bo'ylari bo'yi. 80 Bo'yi sant, 80 obunachilar. Santimetr. Hali Mavli yurgan o'rmondan kelgan aka bu. Qarang turishini jonivorni. Novvoscha. Novvoscha bu ham ikkinchisiga. Aka, narxi 9 million so'm, aka. 9 million so'm. 9 million so'm. Bozorga chiqsa ham 9 millionga mol yo'q aslida. Novvosi yo'q. Telefon qilishadi. To'g'risi. Kami Telefon bor. qilishadi, o'tib beraman, aka. Bo'ldi. Kami bor. Obunachilar, bittadan Telefon laykni bosib, qilaverasizlar, sigir aka. qilaman degan aka ukalarimiz videomizni oxirigacha kuzatib turing. Video roligimiz davomida mana bunday variantlarni eng arzon narxlarda chiqarib beramiz. Bunaqasi Chorva o'z YouTube kanalida bo'ladi doim. Xo'p, bu yog'ida endi aka xunojinlar hammasi, ha? Hammasi xunojin. Xo'p, bir dona endi har Birinchisiga safargidek nechta o'zi qo'yamiz? Bir dona mana shu o'zi bo'ylari 85 sm chiqyapti aka. Bo'ylari Ha, 85. 85 sm. Mana aka, xunojinni ko'rsin. Oyoq qo'liga e'tibor bersin xunojinlar aka. Obunachilar, mol olaman Mana. degan aka ukalarimiz har bitta Orqa sohalariga ham e'tibor bersin aka. Korobkasi zo'r mollar aka, behijolat. Xudo xohlasa yemoq ichmoqlari Aka, yemoq ichmoq hamma yo'q sinovdan o'tgan aka. Uyga borgandan keyin bir hafta, o'zi 3 kunda bilinadi aka yeb ichishi. Bir hafta sinov bor, behijolat aka. Bir hafta Sinovdan garantiyalar o'tgan mollar aka. Xo'p, aka, bunisini narxi 9 million borini 8,5 ham yo'q. 8 million 300 ming so'm telefon qilsa o'tib beraman. 8 million 300 ming 300 ming so'mga o'tib beraman aka. Obunachilar, kami bor. Jonivor Kamini qilib beramiz. Obunachilarimiz mana ko'ring. O'zi yosh narsa-yu, lekin katta molga dam beradi. Xo'p, bu yoqda endi yerlashaveramiz sekin-sekin. Aka, mana shved nima deyapti aka birinchisiga mana. Bir shu nechta qo'yamiz buni? Beshtasini bitta qilib qo'yib beraman aka. Beshtasini. Mana molni ko'rsin. Ostilarini ham ko'rsating aka. Ostini Yosh, ko'ring, lekin siyir qilishga arziydigan narsalar hammasi ham. Bu birinchisi aka. O'zi yoshi, lekin katta molga dam berar ekan, a? Xudo xolasa Alloh hammasi ham arziydi aka. Obunachilar, yoshidan olib arzonroq Bo'y basti. parvarish qilaman degan obunachilar uchun. Bo'y basti eng kichigi 90 sm chiqyapti aka. Xo'p, eng kattasini ham o'lchab qo'y oldini. Oldi 95, 93, 95 chiqyapti. Bunisi ham 95 sm. 95. Ikkitasi 95, mana ikkitasi 92, 93, eng etagi 90 cm chiqyapti aka. Beshtasini bitta qo'yib beramiz. 90 dan 95 gacha ekan. 90 dan 95 gacha hisoblab olishadi. Mana birinchisi aka mana. Bu birinchisi. Varaqlab o'tkazib qo'yaylik mana. Bu birinchisi. Kalla boshlariga ham e'tibor bersin obunachilar mana. Mol olaman degan Sifat narsalar aka. aka. Kalla boshiga ham alohida e'tibor bering. Mana. Tumshuqlariga ham jonivorni ko'ring. Mana ikkinchisi olaparovda. Bu molni qarang obunachilar. Yelkasini ko'ring mana. Yo'g'onlig'ini jonivarni. O'zi bo'ynidan tulashni boshlabdi mana. Tulovga o'zi rostmana tushib bo'lgan. Orqa korobkasi nima deyapti molda aka. Sovumini ham ko'rsatib qo'ying. Olaparovdani o'zi boqqan odam o'zi biladi. Bu jonivor. Bu Bu ostini ko'ring obunachilar. Rossiyskiy qilaman degan olaparovdan aka chiqqan ukalarimiz. bular aka mana. Bu ikkinchisiga aka. Telefon Ikkinchisi. qilaverasizlar. Uchinchisiga mana shvetimiz bor aka. Qora shvetdan. Uchinchisi. Jonivarni qarang. Yaltirashini qarang. Ularni hammasini osti bor, zo'r ekan a. Osti zo'r mollar aka hammasini ham. Ko'ring. Kalla sohalari ham o'ta chiroyli narsalar, novvos kalla hammasi. Mana, kalla boshiga ham alohida e'tibor berib turasizlar. Xo'p, uchinchisi bo'ldi aka. To'rtinchisiga mana olaparovdamiz aka. Bu Mana ko'rib to'qolmi? To'qol variantidan haligi fermadan chiqqan Fermaning moli. Tug'ma to'qol aka. Haligi kuydirilganmi bilmayman men ham, lekin Ola ostini ko'rib qo'ying. Obunachi Uncha muncha bo'g'ozni ham osti unchalik bo'lmaydi aka. Mana Bo'y sigir basti olaman. 95 sm. Sigir qilaman degan obunachilarimiz uchun bu. Maxsus mol ko'ring. O'zi yosh narsa, lekin osti bir olam. Mana shvetimiz 5-chisi aka mana. 5-chisi. Bu molni qarang korpusini. O'ta suyog'i bir buzuq narsa. Bundan oldingi qo'ygan videomiz bor edi-ku, Hop, o'tgan safargi. O'tgan haftadagi. O'ta tez tugadi. Xudo xolasa aka, hammasini obunachilaringizga yetkazik aka, to'g'risi gap. O'zi hozir bir ikki telefon qildi, kelamiz deyishdi. Endi kelsa ko'rsatamiz bularni ham. O'tgan safar успеть qilmagan obunachilarimiz, aka ukalarimiz bo'lsa, ertaroq telefon qilaverasizlar, tugab qolmasdan. Aka, bu 5 tasi. Hop, 90 dan bo'y bastilari 95 gacha. 90 dan 95 santimetrga aka. Aka, bitta narx qo'yib beraman, yaqin qilib. 9 million so'mdan berishadi bor aka, hammasi bir joyga. Xudo O'tgan xohlasa- safar qo'yganimiz hammasi 90 santimetrda, 9 milliondan qo'yganimiz. Bu yerda bitta 90 santimetr turibdi. Narxi yengil keldi, yengil chiqarib beraman aka. Bunaqa narx faqat Chorva.uzda bo'ladi aka. Like bosmagan bo'lsangiz, like bosib qo'ying. Xudo xohlasa- 9 million so'mdan telefon qilsin, xayriga o'tib ham beraman aka. Xayriga, sunnatiga. O'tib beraman. Telefon qilishaveradi aka. Obunachilar. Ammo sigir qilaman degan aka ukalarim uchun tavsiya qilib qolaman mollarni. Eng garantiyali, eng arzon jihatdan. Xo'p, bu yoqda endi aka, molni sifatini, zo'rini boqaman degan obunachilaringizga maxsus bu yoq aka. Mana shvetni ko'ring. Kalla boshiga alohida e'tibor bering, Mana. jonivor. Shoqi ham yo'qmi buni deyman? To'qol variantidan aka. To'qol varianti. To'qol variantidan fermerni bu ham, fermadan chiqqan. Jonivor turishini Mol qarang. turuvini ko'ring. Moling bormi desa, bor deydigan buzov bo'ladi aka. Mana obunachilar, Mana orqa orqa korobkasini ham alohida e'tibor berishsin bering. bitta. Mana ko'ring. Voy jonivor. Molni aytaman, men sifatiga talashaman Hashimbek aka. Bo'y basti muhim emas aka. Bo'ylari 95 sm chiqyapti. Bo'ylari 95. Bo'ylari 95 sm. Mana molni sifatiga talashaman xolos men. Buni Mana. bitta o'zini qo'yamizmi? O'zi yakka aka. Yakka. 11, 11,5, 11 yo'q aka. 10 million 500 ming so'm telefon qilishadi, kamini qilib beraman aka. 10 million 500 ming. 10 million 500 ming so'm. Obunachilar, 10 million 500 ming so'm. Voy jonivor, kami bor. Molni sifat doirasi zo'r, xudo xohlasa, aka, hamma yo'g'i Yoshligi bekami ham ko'z. Yosh ekan a. Yosh buzoqlar hali. Bo'ldi, turaveradi. Gap yo'q. Obunachilar bittadan layklar bosib turasizlar. Xo'p, bu yoqda endi mana ikkalasi, mana shu mollar bir ostini ko'rsatib qo'ying, aka, Har mana. doim narxlar arzon chiqarib berishga harakat qilamiz. Boylar turganda hozir yechib ko'rsatamiz. Mana ko'ring, Xo'p, obunachilar. bu birinchisi. Molni badan nima deyapti, aka? Orqa Semiz korpusni ko'ring molni. korpusiga ham molni alohida e'tibor berib turing, obunachilar. Mana. Voy jonivor. Molni qarang. Yaxshisini boqaman, arzon jihatdan olaman degan aka Mana molni qarang ukalarimiz. turishini. Ana shu ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Voy jonivor. Bo'yi 1 metrga yaqin, aka, 1 metr chiqmaydi. Kalla boshiga ham alohida e'tibor bering. Kallasi ham o'ta kichkinata. Bo'ylari 95 osh, 95 ga hisoblashaversin, aka, buni ham. Bo'ldi. Bo'ylari Lekin 95. aka, molni bir qator mana oyog'iga ahamiyat bersin obunachilar, aka. Yo'g'onligi, mana o'nganlari, mana o'ngan sohalarini ham ko'rishsin mana. Mana, obunachilar. Molni mana yo'g'onligi ham, qorin qismi hamma yo'g'i zo'r, xudo xohlasa, mollar, aka. Uzunligi ham, eniga ham Har tomonlama kelgan kelishgan. mollar, aka. Yosh oyligiga qaraganda molni korpusi yaxshi, xudo xohlasa. Bu birinchisi, aka. Aha. Ikkinchisiga monos. Bunisi sal novcharoq. Buni bo'yi 1 metr. Buniki 1 metr. 1 metr chiqadi bunisi. Mana. Obunachilar, keyingisiga bo'ylari 1 metr. Molni ko'ring, kalla boshlarini. O, Tovlanadi jonivor. jonivor turishiga ham ama bitta layk bosib ketish. Yosh narsalar, aka, 5 oy, 6 oy, 5 oylik deb berdi mana shu buzoqlarni, aka. Aha, 5 oylik. 5 oylik. O'sarman, kelajagi zo'r narsa. Orqa коробка sini ham ko'rsating mana shu molni. Orqasini ko'ring. To'rt burchak jonivor. Mol unaqa hali ingichka bir oriq emas. Badani bor, yemoq ichmoqligi zo'rligidan mollarni badani o'ta Badani a'lo o'ta semiz darajada. mollarda, aka. Jonivor. Xo'p, Mana ikkalasini, aka, to'g'risi gap, 24 million qo'ymoqchi edim. Chini bilan yashirmayman. 23 million 500 ming so'm berishadi, kamini qilib beraman, aka. 23 million so'm 500 ming so'm. 23 million 500 ming so'm. 11 million 750 ming so'mdan bo'ladi. Telefon qilishadi, o'zlariga chiroyli qilib o'tib beraman, aka. Agar yo'q, men bittasini olaman. Tanlab olishsan. Tanlab olishsa ham kelishaveramiz, aka, telefon qilishaveradi. Aka, o'ylash mumkin, gavdasi kichkina boshqa. Misol uchun, mana 90 95 santimetr mollar kerak bo'lsa 9 milliondan qo'yib beryapman-da. Mol bilan molni farqi bor, aka. Sifatida, hamma yo'g'ida, sortida ancha farqi bor mollarda, aka. Obunachilar, ko'ring. Xudo xohlasa, o'zi ko'pchilik buni ko'rgani o'zi tushundi. Bozorga borsangiz ham, to'g'ri, bo'yi 1 metrli mol ham arzon bo'lishi mumkin, Mana. lekin sifat darajasida mana mollarga yetadigan yo'q. Keyingisiga, aka, bir dona mana qorasidan. Qorasidan so'ragan dumi dog'i bor ekan, oyog'ida choqi bor ekan mana. Orqa коробка si zo'r buni ham, aka. Buni ham bo'y baland. Bo'ylari 1 metr, aka. 1 metrga hisoblashaveradi. Bo'ylari 1 metr. Bo'ylari 1 metr. Mana orqalarini ham ko'rsating molni. To'rt burchak. Mana. Orqa sohalarini ko'ring. Uch jonivor dumi bilan ularga. Hamma yo'q zo'r, xudo xohlasa, ideal, aka, mol. Aka, o'zini bitta qo'yib beraman buni. Aha. Bo'ylari 1 metr. Bo'ylari 1 metr. Narxga keladigan bo'lsak, 11,5, 12 yo'q, aka. 11 million so'm telefon qilishaveradi, aka. 11 Mana million 1 metrlik mol 11 million so'm. Xayri kami bor, telefon qilishaversin, aka. 11 million so'm kami xayri bor, obunachilar. Hozir ko'rinmagan bo'lsa, sizlar uchun maxsus bo'lib video bo'lyapti. Xo'p, Keyingisiga aka, ana bitta endi simental gibridimiz bor, aka. Simental gibrid variantiga. Xo'p, bo'ylari bu ham 1 metr ekanda, o'lchatmayapti. 1 metr oshib chiqadi, 1 metrga hisoblashaveradi, aka. Bo'ylari 1 metr 1 oshib, metr oshib. metrga berilaveradi, obunachilar. Ha, lekin molni bir ko'rishsin, orqa коробка, oyoq soha, hamma yo'g'ini ko'rsating molni. Bunaqa molni o'zi boqqan, nima qilgan odam o'zi biladi. Ketdi jonivor. Ha, jonivor. Qarang molni turishini, o'ta baquvvat narsa, aka. Ekan, a? To'qol, aka. Enasini qornidan to'qol tushgan. Desa ham bo'laveradi. Endi hali заводской degani zavoddan chiqmaydi bu. To'qol variantidan, aka. Tozasidan, xudo xohlasa, aka. Orqa korpusiga ham alohida e'tibor bering, obunachilar. Hamma yo'g'i zo'r molda, aka. Mol olaman Kalla degan boshlarini ham aka-ukalarimiz, ko'rishsin. Ha, molni oyoqlariga, keyin kalla boshiga alohida e'tibor berib turasizlar. Mana ko'ring. Mana, aka. O'zi bir dona ekan. Bo'ylarini Yurchi. 1 metrga berilaveradi. Bo'yini 1 metrga berishaveradi, aka. Bo'ybasiga talashmayman molni, aka. Orqonga tushmaganmi deyman. Ha, arg'amchiga tushmaganda endi bular fermadan chiqqan yer yaylovda shunday yuradi. Beylar. Nuqsoni ham o'zimiz taqdiqda bunga. Obunachilar. Simental gibrid ishqibozlari bo'lsa, xudo xohlasa narx arzon bo'ladi. Xudo xohlasa aka, narxi yengil aka. To'g'risi gap, ko'ryapmiz 17, 18 har xil qo'yib berishyapti. Unaqa gap yo'q aka. 16 million ham yo'q bizda. Qani? Chini bilan 15 million so'm telefon qilsin aka. 15 million Ha, so'm. 15 million Kami so'm bor, a? Kamini qilib beraman aka. Telefon qilishaversin, o'tib beraman chiroyli qilib. Obunachilar, mana 15 million so'm kami bor deyishyapti. Oldin 17 million qo'ysangiz ham arziradi, lekin yengil kelgan yengil sotamiz aka. Kam kam xo'ram, hamisha xo'ram aka. Gap yo'q. Yengil yengil chiqsa bo'ldi, sotiladi Xudo aka. xohlasa yengil yengil qo'yiladi. O'tgan safar ham mana yengil qo'yilgani uchun bir pasda tugadi. Bugunga xudo xohlasa shular, a? Xudo xohlasa bugunga shular. Keyingi syomkada xudo xohlasa ko'rishguncha. Obunachilar, yangi partiyaga bugun mana shular. Mana shunday videolarni o'tkazib yubormaslik uchun videoda yangi kirib ko'rayotgan aka ukalarimiz bo'lsa, kanalga yangi kirib, bittadan laykni bosib, подписка tugmasini bosib qo'yish esdan chiqmasin. Sog'lik, salomatlikda keyingi videoda ko'rishguncha sog' bo'ling, salomat bo'linglar. Aytgancha, narxlar arzonmi, qimmatmi? Shular haqida ham kommentariyaga yozib ketavering. Kimga qanaqa mol kerak bo'lsa, kommentariyaga yozib ketsangiz, shunga qarab video rolik chiqarib borishga harakat qilamiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha.